Assalomu alaykum aziz baliq burchlarim. Men Mila Davletova va bu sizning may oyi uchun munajimlar bashoratingiz. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'ling, like bosing, boshqalar bilan ham baham ko'ring. Kanal like bosmadingiz-u? Ha, bo'ldi, rahmat. Endi boshlasak bo'ladi, marhamat. Altıncı mayda karmik oy tugunlari o'z burchlarini o'zgartiradilar. Bu har bir yarim yilda sodir bo'ladi. O'tgan safar ular 18-yil noyabr oyida burchlarini o'zgartirgan edilar. 22-yil yanvar oyigacha endi oy tugunlari boshqa sektorga o'tadilar va bular o'zgarganda bizning hayotdagi diqqatimiz boshqa sferaga qaratiladi. 18-yil noyabrdan boshlab 20-yil maygacha shimoliy oy tuguni sizning 5-chi uyingizda edi va sizning diqqatingiz 5-chi uyning masalalariga qaratilgan edi. 5-chi uyni siz bilasiz, bu farzandlar, shaxsiy biznes, hobbilar, ijod va san'at va sevgi, muhabbat mavzulari. Siz 1,5 yildan beri mana shu mavzular bo'yicha yashadingiz. Ya'ni 18-yil noyabrdan to 20-yil 6-chi maygacha. Endi esa 6-chi maydan boshlab shimoliy oy tuguni sizning 4-chi uyingizga o'tadi va 1,5 yil mobaynida, ya'ni 22-yil yanvargacha sizning diqqatingiz oilangizga, ko'chmas mulkka, yashash joyingizga, ota-onangizga va ajdodlaringizga qaratiladi. Bunda oilangizning tuzilishi o'zgarishi mumkin. Boshqa joyga ko'chasiz, uyingizni, shahringizni va hatto davlatingizni o'zgartirasiz. Balki realtorlik ishlari bilan shug'ullanasiz, balki kvartirangizni sotasiz va boshqa kvartira sotib olasiz. Barcha turar joy va ko'chmas mulk masalalari bo'ladi. Ehtimol uyingizda remont qilishni boshlaysiz. Balki kelgusi 1,5 yil mobaynida uy qurasiz va uyingizning qurilishiga o'zgarishlar kiritasiz. Agar uy mavzulari sizga taalluqli bo'lmasa, unda siz ehtimol uylarning dizayni kursida o'qiysiz va o'zgalarning kvartiralarida ishlaysiz. Shuningdek, oilangizning tuzilishida o'zgarishlar bo'ladi. Balki katta farzandlaringiz uydan ko'chib ketadi yoki aksincha farzand tug'ilishi bo'lishi mumkin. Oilangiz bir kishiga ko'payadi yoki nevara ko'rasiz. Barcha ijara masalalarida ham o'zgarishlar yuzaga keladi. Ota-onangiz bilan bog'liq mavzular bo'ladi. Ularning hayotida qandaydir hodisalar ro'y beradi. Ehtimol, ulardan biriga e'tiboringizni ko'proq berishingizga to'g'ri keladi. Yoki siz oilangiz tarixi bilan qiziqasiz va ajdodlaringiz haqida izlanishlar olib borasiz. Balki oilaviy sirlar yuzaga chiqadi. 7-chi mayda sizning 9-chi uyingizda to'lunoy bo'ladi. 9-chi uy bu barcha yuqoridagi va uzoqdagilardir. Ya'ni bu oliy ta'lim va oliy sudlar, chet el mavzulari, boshqa madaniyatlar, chet tillar, chet elliklar va xalqaro ishlardir. Bunda to'lunoy ta'lim mavzusini yoritadi va oydinlashtiradi. Balki siz chet tilini o'rganishni boshlaysiz. Sud masalalaringizda yangiliklar bo'ladi. Chet ellik bilan tanishuv ham bo'lishi mumkin. Chet el bilan bog'liq biznesingizda biror qarorga kelasiz. Biznesni qanday o'zgartirish haqida yoki nimalarni qo'shimcha qilish kerakligi haqida qarorga kelasiz. Yoki aksincha, chet el bilan bog'liq ishlaringizda biror nimalarga oxirgi nuqtani qo'yasiz, tugatasiz. Balki endi sizning biznesingizda mol kelishining imkoni bo'lmaydi yoki endi bu sizga kerakmaydi va siz sferangizni o'zgartirasiz. Nima bo'lganda ham qandaydir qarorga kelish va munosabatlarning oydinlashuvi bo'ladi. Inonchlar va din ham 9-chi uyning mavzularidir. Agar siz dindor inson bo'lsangiz, bunda din bilan bog'liq nimadir qilasiz. Ziyoratgohga borasiz, balki qandaydir bir diniy hodisada qatnashasiz. 11-chi mayda Saturn sizning 12-chi uyingizda orqaga harakatlanishni boshlaydi. Saturn yolg'izlik va mehnat planetasi. 12-chi uy ham yolg'izlik, izolyatsiya, time out, tugatish va o'tmish sektori. Bunda balki siz yolg'izlikda ko'p ishlaysiz yoki qandaydir bir izolyatsiyada ishlaysiz. 12-chi uy bu shifoxonalarni, qamoqxonalarni bildiradi. Shuningdek, bu kechki smenada ishlashni ham bildiradi. Shifoxonada va kamokxonada ishlovchilar uchun, programmistlar, kompyuterchilar uchun katta yuklamali ish bo'ladi.
Saturn 29 sentyabr gecha retrograd holatda bo'ladi. Uyda ishlash va masofali ishlash mavzulari bo'ladi. Agar bular sizga taalluqli bo'lmasa, unda bu siz uchun dam olish va ishingizda pauza bo'lishi mumkin. Bular kuzgacha davom etishi mumkin. Faqat 2-iyulda Saturn sizning 11-uyingizga do'stlar sektoriga kiradi va 2-iyulda vaziyatning yumshashi bo'ladi. 12-uy shuningdek o'z-o'zingizni tanish, ichki dunyoingizga sho'ng'ish, dinni o'rganish, ezoterikaga qiziqish, astrologiya va numerologiya bilan shug'ullanish, koinotdagi sirli dunyo hodisalari mavzularidir. Balki siz kitob yozishni boshlaysiz yoki tushlaringizni qayd etishni boshlaysiz. Bashoratli tushlar ham ko'rasiz. Qandaydir ichki qobiliyatlaringizni kashf etasiz. 12 mayda Merkuriy ham sizning 4 uyingizga kiradi. Umuman mayning oxirigacha 4 uyingizda 5 ta osmon jismlari bir joyga to'planadi va bunda siz kelgusi 1,5 yilda sizni nimalar kutayotganligi haqida tasavvurga ega bo'lishingiz va his qilishingiz mumkin bo'ladi. Merkuriy yangiliklar, xabarlar va fikrlar planetasi. Bunda Merkuriy sizning oilangiz, ota-onangiz yoki turar joyingiz haqida yangiliklarni olib keladi. Ijaradan chiqishingizni so'rashadi yoki ijarachingiz chiqib ketadi. Balki o'zingiz ijaraga olgan, masalan, saloningizdan voz kechasiz. Xullas sizga ushbu mavzular bo'yicha qandaydir o'y-fikrlar keladi. 13 mayda Venera aynan mana shu 4 uyingizda to'xtaydi va 25 iyungacha orqaga harakatlanib boshlaydi. Venera pullar, go'zallik va sevgi muhabbat planetasi. Shuning uchun sizning ijaraga bergan mulkingizdan daromad kelishi to'xtaydi. Balki ijarachingiz ketadi yoki pullar o'z vaqtida yetib kelmaydi. Ammo bu 1,5 oylik muddat bo'ladi. Balki pauza bo'ladi va iyul oyigacha ijaraga bera olmaysiz. Balki sizga chegirma berishadi va 1,5 oy to'lovingizni kechiktirishadi. Venera sevgi va garmoniya planetasi va u orqaga harakatlanganida oilangizda hamohanglik bo'lmasligi, hatto janjal bo'lishi mumkin. Bunda ehtiyotkor bo'ling va hech kimni ko'nglini og'ritmang. Shuningdek, Venera dizayn va go'zallik planetasi va ehtimol siz uyingizni qayta ta'mirlaysiz. Masalan, devorlarni bo'yang, pardalarni o'zgartiring yoki mebellaringizni boshqa material bilan qoplang. Xullas uyingizda nimanidir qayta o'zgartiring va uni go'zallashtiring. Lekin Venera komfortni bildiradi va u retrogradligida sizga qulaylik yetishmasligi mumkin. Masalan, kir yuvish mashinangiz buzilishi mumkin va siz boshqasini sotib olishga majbur bo'lasiz. Balki siz dachangizga ko'chib ketasiz va bunda masalan, tualet ko'chada bo'lishi mumkin yoki suvni quduqdan olib kelishingizga to'g'ri keladi. Xullas mana shunga o'xshash qulay bo'lmagan noqulay shart-sharoitlar paydo bo'lishi mumkin. Ehtimol siz ijarada yolg'iz turardingiz va endi kim bilandir yashashingizga, kvartirani bo'lishishingizga to'g'ri keladi. 14 mayda Yupiter sizning 11 uyingizda to'xtab, orqaga harakat qilib boshlaydi. 11 uy bu internet, ijtimoiy tarmoqlar, do'stlar, hamkasblar va jamoa, guruhlar sektori. Pluton ham allaqachon o'sha yerda 25 apreldan boshlab orqaga harakatini boshladi va 4 oktyabrgacha retrograd holatda bo'ladi. Yupiter esa 13 sentyabrgacha retrograd bo'ladi. Shunday ekan bu qandaydir guruhlar va jamoalarning yig'ilishida cheklovlar bo'ladi. Agar siz ko'ngilochar sektorda ishlasangiz, unda cheklovlar ehtimol oktyabrgacha davom etadi. 2-iyulda aynan 11 uyingizga Saturn ham kirib, 29 sentyabrgacha retro bo'ladi. Demak, mana shunday ulkan va sekin planetalar birgalikda turib, mana shu kollektivlar va yig'ilishlar mavzularini kuzgacha to'xtatib qo'yadilar. Yupiter 13 sentyabrgacha, Saturn 29 sentyabrgacha va Pluton 4 oktyabrgacha cheklab pauza qo'yadilar. Ammo 11 uy bizda internet sektori. Shunday ekan, qandaydir onlayn loyihalarni tayyorlash va yaratish, biznesingizni qayta ko'rib chiqish, yangilash va yaxshilash uchun oktyabr oyigacha mukammal bir muddat bo'ladi. Oktyabr oyida barcha planetalar bizga yashil chiroqlarni yoqishadi va o'shanda siz ham oldinga harakat qilishni boshlaysiz. Hozir esa ishlaringiz ustida qattiq ishlang va tayyorgarliklaringizni kuchaytiring. Kuzgacha muddat sizga aziz baliqchalarim. Kuzda siz o'z qobig'ingizni kuchli va mustahkam g'oyalaringiz bilan yorib chiqasiz.
Sizning internetda yoki onlayn ishingiz mavjud bo'lsa, unda ushbu muddatda ishingizni yaxshilang, rivojlantiring, o'zgartiring, uni qandaydir jiddiyroq va aqlliroq qiling. 14-mayda harakat va faollik planetasi Mars sizning burjingizga baliqlar burjiga kiradi. Mars iyunning oxirigacha birinchi uyingizda bo'ladi. Bunda siz ushbu 1,5 oy mobaynida juda ham aktiv bo'lasiz. Balki sport bilan shug'ullanib boshlaysiz. Birinchi uy boshlang'ichlardir. Balki siz yangi nimanidir boshlaysiz. Masalan, yangi biznesni yoki yangi ishni boshlaysiz. O'zingizni boshqalarga tanishtirishni boshlaysiz. Bu balki internetda bo'ladi. Balki YouTube kanalingizni ochasiz. Xullas, ushbu davr o'zingizni dunyoga ko'rsatish uchun sizga yaxshi imkon beradi. Mars agressiv planetaligini unutmang va munosabatlaringizda diqqatliroq bo'ling. Balki siz o'z manfaatingizni himoya qilasiz yoki kim bilandir janjallashasiz. Turmush o'rtoq yoki biznes hamkorlar orasida fikr ayrimligi bo'ladi. 21-mayda 4-chi uyingizga quyosh ham kiradi va qo'shimcha energiyalarni olib keladi. Ehtimol siz uyda ishlashni boshlaysiz yoki ishingiz sababli boshqa joyga ko'chishga to'g'ri keladi. Quyosh otamizni timsol etadi, balki otangiz bilan bog'liq mavzu bo'ladi. Balki u siznikiga keladi yoki uning masalasini hal qilasiz yoki u sizga yordam berishi mumkin. 22-mayda ushbu sektorda yangi oy ham chiqadi. Bunda uyingiz bilan bog'liq yangi rejalar, yangi kvartira, ko'chishlar, yangi ijarachilar va yangi ustalar bo'ladi. Ehtimol uyingizda oilangizning a'zolari ko'payadi. Farzand, kelin yoki kuyov bo'lishi mumkin. Ushbu yangi oyda nimalar bo'lishini juda diqqat bilan kuzating, chunki u sizga kelgusi 1,5 yil mobaynida o'z hayotingiz qaysi tomonga yo'nalishi haqidagi va siz diqqatingizni qaratadigan mavzuni beradi. Mana shunday may bo'lishi kutilmoqda aziz baliq burchlarim. Sizni yaxshi ko'raman, sizga salomatlik tilayman. Horoskoplar to'g'ri chiqayotgan bo'lsa va hayotingizda aynan shu hodisalar ro'y berayotgan bo'lsa, menga bildirib qo'ying. Bu mening keyingi kuzatishlarim uchun asqotadi. Baliq burchi tanishlaringizga ushbu videoni ulashing.